Assalomu alaykum, Andijon yo'lkalar obunachilar. Xudo xohlasa bir xonadonimizga spani komplekt qo'yib berdik. Panda fasonli spani komplektimiz ko'rishinglar mumkin, juda chiroyli joylashdi. Xo'p, trimolarni bu yoqqa qo'yib berdik, shkaflar yonma-yon qilib, spanisini to'g'riga qo'yib berdik va ikkita yumaloqlarni pultga yonib o'chadigan qilib berdik. Ko'rishinglar mumkin. Va oyoq tarafida shunaqa so'falarimiz bor. Xo'p, matrasi 210 ga 170 lik ortopedический matras bo'ladi. Spalnida bosh tarafdagi materiali ham juda мягкий materialdan qilingan. Ikkita tumbuchkalar bilan birga. Xo'p, shifonerlarimiz 2,5 metrga bo'yi 210lik, yoniga tremolar qo'yib berdik. Tremolarimiz sensorli qo'yilgan, uch xil rangda yonadi. Uch xil rangda yonib o'chadigan qilganmiz. Xo'p, bitta pufigi. Общий komplektimiz 8,5 million so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqib, bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalimizga yangi bo'lsalar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.